Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Kimga arzon variantda Equinox kerak bo'lsa, marhamat. 2020-yil, balon holatlari o'rtacha, hurmatli подписчик lar. Marhamat, salon qismlari ham yaxshi holatda. Пробег i bir круг yurgan. Hurmatli подписчик lar. Marhamat, bagaj qismlari ham yangi holatda turibdi. Xo'p, do'stlar, buni narxini arzon so'rayapmiz. Narxini 19 500 AQSh dollari bo'lsa beramiz, hurmatli подписчик lar. Kimga arzon Equinox kerak bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Kredit, naqd variant qilib beramiz. Hurmatli подписчик lar, mashinamizda mana shu yerda ozgina пятно chasi bor ekan, qolgan joylari 100% toza. Bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Pastda nomerlarimiz bor. Agar siz chet elda bo'lsangiz, Rossiyada, boshqa davlatlarda bo'lsangiz, Telegramdan ham yozsangiz, kelishtirib beramiz. Telegramdan kelishsak bo'ladi, hurmatli подписчик lar. Mana shu nomerimizda Telegram, WhatsApp mavjud.